Voy, o'rtoq Alisa, yaxshimisan? Voy, Amerikada умный дом bor ekan. Alisaga nima ish buyursang, shuni qilar ekan. Qara. Alisa, oynani och. Zulfiya xonim, buyruq bajarildi. Ana, ko'rding? Menga oynalarni ham o'zi ochib beradi. Alisa, menga музыкальный kanal qo'yib ber. Zulfiya xonim, musiqa qo'yildi. Ana. Ko'rdingmi? Alisamish, умный дом mish. Zulaxonim, ko'rib qo'y. Kelin poshu. Labbay, oyijon. Bugundan boshlab sizni ismingiz Alisa. Men sizni Alisa deb chaqiraman. Voy, ismim Anora-ku, oyijon. Bugundan boshlab Alisa. Mani bugundan boshlab oyijon demang. Nilufar xonim deng. Xo'p bo'ladi, oyijon. Zula, ko'rib qo'y. Alisa, chiroqni o'chirib yubor. Xo'p bo'ladi. Ko'rding? Alisa, yelkamni uqalab yubor. Xo'p bo'ladi, oyijon. Oyijon emas, Nilufar xonim. Zula xonim, sani Alisa mana shunaqa qila oladimi? Умный дом ing. Ko'rib qo'y. Alisa, ustimni yopib yuboring, muzlab ketdim. Bo'ladi, oyijon. Nilufar xonim. Nilufar xonim. Xo'p bo'ladi. Qalay, Zula, sani Alisa mana shunaqa qila oladimi? Zula xonim, ko'r va hayratlan. Alisa, Labbay, oyijon. Oyijon emas, Nilufar xonim. Nilufar xonim, labbay. Oshxonaga olib boring mani. Xo'p bo'ladi. Zula xonim, sani Alisa mana shunaqa uchirib yura oladimi? Zula xonim, ko'rib qo'y, sani Alisa mana shunaqa qo'lda kir yuva oladimi? Oyijon, shuni kir mashinada yuvsam bo'lardi. Yo'q, yo'q, bo'lmaydi. Bu mashinada yaxshi toza bo'lmaydi. Xonim, sani Alisani funksiyasi yo'q, tutunlari chiqib ketadi bunaqa kir yuvadigan. Voy, o'zimni beminnat Alisaginam, o'zim sizga bitta lavash olib beraman bugun. Atigi lavashmi bir donagina? Hadingizdan oshmang. Qachon Nilufar xonim deyishni o'rgansangiz, o'shanda restoranga olib boraman. Xo'p bo'ladi, Nilufar xonim. Тимати, братанга, миллион.